Bu hakikaten ham kızık. Statistik malumotlarga qaraganda Amerika Qo'shma Shtatlarida har kuni o'q otar quroldan otilgan o'qdan 69 kishi olamdan o'tarkan. Bilmasdan qilingan qotilliklarning aksariyat qismiga asosiy sabab e'tibor bering, oilaviy janjallar, ya'ni erini boshqa bir ayol bilan ushlash yoki xotinini boshqa bir erkak bilan ushlash bo'lar ekan. Mana shunday zamonamizga tegishli bo'lgan eng qiziq ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. 1975-yilgi hisobga ko'ra, dunyoda eng jinoyat ko'p sodir etiladigan mamlakat bu Nikaragua sanalar ekan. Bu davlatda 100 ming kishidan 30 kishi qotillikka qo'l urar ekan. Yevropa mamlakatlari ichida eng jinoyat kam sodir etiladigan mamlakat bu Ispaniya hisoblanib, bu yerda qotillik million kishidan bir kishiga to'g'ri kelar ekan. Endi eng qizig'i, Hindistonning eng kichik shtatlaridan biri Xunza shtatida so'nggi 75 yil ichida bitta yana qotillik sodir etilgan ekan. 1877 yil 1 avgustda tashkil etilgan telefon aloqa kompaniyasi hisoblangan Bell kompaniyasining dastlabki ishchilari faqat o'smirlar o'rtasidan tanlab olingan va ular har kuni ish vaqti davomida, ya'ni 10 soat faqat tik oyoqda turib mehnat qilishgan ekan. Faqat 1907-yilga kelibgina aloqalarni o'tirib ulab berish imkoniyati paydo bo'lgan ekan. Birinchi marta mazkur kompaniya faqat 778 ta mijozga xizmat ko'rsatgan ekan. 1997-yilgi o'rtacha statistika shuni ko'rsatadiki, 3 yoshgacha bo'lgan amerikalik bolalar televizor oldida har kuni 5 soat o'tirar ekan. Hozirgi kunda esa bu ko'rsatkich avvalgidan ham oshib ketib, eng yomon holga kelgani aniq. Mutaxassislarning aytishiga qaraganda, buncha ko'p televizor oldida vaqt o'tkazgan bolalar kelajakda ko'z va miya faoliyatida nuqsonlar bor kishilar bo'lib yetishar ekan. Xurrak otishdan qutulish va kambag'al oiladan chiqqan yulduzlar kabi antika ma'lumotlarni siz tarmoqdagi Antika Olam kanalidan olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling. Kanal bizning do'stimiz. Manzil har safargida yuqorida. Dunyodagi gazetalarning teng yarmi Kanada va Amerika Qo'shma Shtatlarida chop etilar ekan. Endi gazetalar haqidagi eng qiziq ma'lumot. 1951-yilda Ohio shtatida chop etiladigan The Boston Nation gazetasi o'z davrida kattaligi bo'yicha dunyoda eng ulkan varaqli gazeta hisoblangan ekan. Endi faktni keltiramiz. Ushbu gazetaning har bir varaqi 228ga 167 santimetr bo'lgan ekan va uni o'qish uchun ikkita kishi uni ushlab turish kerak bo'lgan. Aloqaga bag'ishlangan yana bir ma'lumot. 1976-yilda Gretsiyada uyga telefon o'tkazishning narxi 250 AQSh dollari bo'lgan. Bunda ham ariza berib pul to'lagan bo'lg'usi abonent ishonasizmi yo'qmi 4 yil kutish kerak bo'lgan. Shu sababli Gretsiyada telefon qo'ng'iroqlari narxi dunyoning barcha mamlakatlaridagiga qaraganda arzon bo'lgan. Bu mamlakatda qariyb aholining barchasi telefon aloqasidan foydalangan. Tarixni na qadar qiziqarli va jumboqlarga boyligini hozirgi ma'lumotdan bilib olasiz. Islandiya orollarida 2001-yilda qadimgi Rim imperatori Diokletianning davriga tegishli bo'lgan juda ko'p sonli tangalar topilgan. Eng qizig'i shuki, qadimgi Rimliklar bu orollar haqida hech qanday ma'lumotga ega bo'lmagan va ular bu yerlarga umuman kelgan emas. Mana jumboq. Uyga o'ng oyoq bilan qadam qo'yish Yevropaga qadimgi Rimliklardan qolgan meros ekan. Qadimgi Rimliklar ostonadan faqat o'ng oyoq bilan o'tishgan ekan. Chap so'zi lotin tilidan tarjima qilinganda sinister, ya'ni shaytoniy, yomon ma'nosini berar ekan. Qadimgi Rimliklar biror joyni bosib olgandan keyin o'sha shahar ostonasiga faqat o'ng oyoq bilan qadam qo'yishgan ekan. E'tibor bering, faqat sarkarda emas, butun legion shunday qilgan ekan. Tarixiy faktlarda davom etamiz. Gretsiyada Egey dengizidagi Delos orolida qadimgi greklar xudolari Apollon va Artemida tug'ilgan deb hisoblashgan. Greklar bu orollarni muqaddas bilib, bu yerda o'lish va tug'ilish mumkin emas deb bilishgan. Delos orolida kimdir kasallansa yoki kimdir homilador bo'lib qolsa, uni darhol oroldan uzoqroqqa olib borib tashlashgan ekan.
Amerika Qo'shma Shtatlari harbiy boshqaruv markazi hisoblangan Pentagonda telefon simlari shu darajada ko'p ekanki, ularning uzunligi 110 ming kilometrga teng bo'lgan. Bu degani ayni damda ekvator chizig'idan 2.5 marta ko'p degan gapdir. Aniq statistika. Amerika Qo'shma Shtatlarining qamoqxonalarida o'z muddatini o'tayotgan erkak mahbuslarning 80% bu qo'shtirnoq ichidagi jannatga voyaga yetmagan qizlarni zo'rlagani uchun kelgan ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarida bunday jinoyat eng ommaviy sanalar ekan. Endi fakt. Bu mamlakat yoshlari aniqrog'i voyaga yetmaganlari xuddi katta yoshli ayollar singari ko'rinar ekan. Aksariyat hollarda ular bilan jinsiy aloqa qilayotgan kishi buni payqamay ham qolar ekan. Keyin esa qandaydir sabab bilan bu oshkor bo'lib, kishi zo'rlagan degan nom olar ekan. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yanada yaxshi ma'lumotlar oldinda.